Podshoh Xudoyorxonning retseptida achchiq tarvuz borligi haqida eshitganmisiz? Achchiq tarvuz tarixi o'zi 2000 yillikka taqaladi. Bu mevani tabobatda juda ham ko'p ishlatishadi. Aynan Xudoyorxon yoki boshqa shohlarning ovqatlanish retseptlarida achchiq tarvuz bo'lgan. Sababi achchiq tarvuz bu organizmni tozalashga, keraksiz toksin shlaklarni, hattoki zaharlangan holatda ham achchiq tarvuz orqali yuvib, organizmni toza ushlab kelishgan. Arablarda esa achchiq tarvuzni Abu Jahl deb atashadi. Ya'ni achchiq tarvuz shu darajada kuchliki, hatto uni ekstrakti organizmdagi yuqori darajadagi infeksiya viruslarni bloklashga, ularni esa nobud qilishga yordam beradi. Agarda achchiq tarvuz haqida qanaqa qo'llanishini xohlasangiz yoki qayerdandir olib qanaqa iste'mol qilish haqida batafsil bilishni xohlasangiz, izohlarda tarvuz so'zini yozib qoldiring va albatta biz sizga achchiq tarvuz qayerdan olsa bo'ladi, qanaqa qilib iste'mol qilish kerak va yana ham boshqa foydalar haqida sizga ma'lumotni shunchaki tashlab beramiz. Hoziroq izohlarda tarvuz so'zini yozib qoldiring.